Yaxşı sifatli bir 30 milyardını daraq ekişge sarıflasak da Bitten 5600 tümge yaşasa bolardı sen. Bitten yemde daha 30 milyardke şaharge daraq ekamış. Ake 30 milyardke odamlaki gaz berin, svet berin, daraq ozu yeterli şaharda. Daraq ozu yeterli şaharda, hamme o salgan ozu, zilonin Respublika O'zbekiston. Bile insan var mı yok bu? Bu işte bir yolu mu bu? 30 milyar kem daraq ekedim mi? Bize kaçan Uzbekistan'da yaşayımız misafirçiliğinden bağırı. Bu normal iş kaçan meyresiyle bize ki Uzbekistan'da. 30 milyar kem bileyim daraq ekkenden göre zavuk fabrika kuruyla. Bir 5 dolardan aile veriyle bize işliyle özetke bağırı vatanımızda. Misafirde yürmezsen. 30 milyar kem daraq ekkenmiş bu akır. Yazış bol yaptı. Hala nagili içim halkta yazış bol yaptı bana. Geli yaptı. Bana kayıp tabdala kayıp milisa formada. Ya hadım içim yürüsün mümkün mü hadım? Kayıp bana. Bana ayağı da troll mu yaptı? Lekin halk tezi yaptı. Ve yetala bir yaka yetala he. ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أتوادا شداد أتوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد للشعب مراد ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أتوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد investitsion loyihalarning taqdimotiga oid tasvirlar namoyish etildi. Taqdimotda davlat rahbari Toshkent hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevga murojaat qilib, shahar ichidagi qurilish ishlarini tanqid qilgan. Men Toshkentda ishlaganman, og'ayni 4-5 yil bu yerga 120 mm'lik kichkinagina kanalizatsiya qo'yganmiz. Sen esa u yerda 9 qavatli uy quribsan. Xudo xayringni bersin, chiqarish uchun nasos stansiyasini qurishimiz kerakmi yoki yo'qmi? Trubalarni kuchaytirish kerakmi? Maktabgacha, bog'chacha dedi Shavkat Mirziyoyev. Men Toshkentda ishlaganman, og'ayni 4-5 yil. Yerda o'zi kanalizatsiya mana bu 120 mm'lik qo'yganmiz. Kichkinagina. A yerda sen 9 etaj uy qo'yib qo'ysan. Xudo xayringni bersin, nasosni kachatlardan qo'yib qurishimiz kerakmi yo'qmi? Nasos kanalizatsiya. 1 fevral xalqaro hijob kuni muslima ayollarimizni tabriklaymiz. Bu bayram 2013 yildan buyon davom etib kelmoqda. Buxorolik fuqaro sotib olgan yangi treker nosoz bo'lib chiqdi. O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasiga Buxoro viloyati Buxoro shahrida yashovchi fuqaro murojaat qiladi. O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi matbuot xizmati xodimi Amirxon Ahmedovga ko'ra, mazkur murojaatda Buxoro shahrida istiqomat qiluvchi fuqaro ham 2020 yil dekabr oyida avtosalonga to'lov amalga oshirib, yangi treker yo'llanmasini xarid qilgan edi.
Avtomobilni qabul qilib olgan iste'molchi hech qancha vaqt o'tmasidan dvigatelda nosozlik mavjudligini aniqladi. Bu borada avtosalon mutasaddilariga bildirib, avtolovning dvigatelini yangisiga almashtirib berishlarini so'radi. Avtosalon xodimlari esa hozirda yangi dvigatel yo'qligi, biroz kutishi kerakligi aytilganligini ta'kidlagan. Federatsiyaning Buxoro shahar jamiyat xodimlari tomonidan holat tezda o'rganilishi natijasida nosoz dvigatel avtosalon tomonidan yangisiga almashtirib berildi. Myanma prezidenti noma'lum kuchlar tomonidan qo'lga olindi. Myanma prezidenti Win Min, shuningdek mamlakatning davlat maslahatchisi amaldagi hukumat rahbari Aung San Suu Kyi noma'lum shaxslar tomonidan qo'lga olingan. Ularning ma'lum qilishicha, Tashqi ishlar vazirligining rahbari bo'lgan davlat maslahatchisi prezident va hukmron partiyaning boshqa yuqori martabali vakillari erta tongda qo'lga olingan. Men xalqimizga shoshilinch qaror chiqarmasliklarini, qonun asosida harakat qilishlarini xohlayman. O'ylaymanki, ular tez orada meni ham qo'lga olishga urinishsa kerak degan partiya vakili. Eslatib o'tamiz, juma kuni bir qator ommaviy axborot vositalari mamlakatdagi 8-noyabr kuni bo'lib o'tgan umumiy saylovlarning noqonuniyligi to'g'risida qurolli kuchlar generallari va hukumat o'rtasidagi kelishmovchiliklar munosabati bilan Myanmada harbiy to'ntarish ehtimoli haqida xabar bergan edi. Namanganda to'qmoq ko'targan bosqinchilar. Joriy yil 30-yanvar kuni soat 3lar atrofida Namangan shahrida yashovchi fuqaro spirtli ichimlikdan mast holda Namangan shahri Davlatobod tumanida joylashgan kafega borgan. U kafe rahbariga pitsa yeguligini nasiyaga olib ketishini aytib, sovuq qurol va temir tayoq bilan tahdid qilgan. Kafe rahbari nasiyaga savdo qilmasligini aytgach, yonida bo'lgan o'tkir tig'li jism bilan uning chap ko'krak qafasi orqa yuzasiga urib, tan jarohati yetkazgan. Shuningdek, fuqaro o'zining jinoiy harakatlarini davom ettirib, shu kuni Spark rusumli avtomashinani boshqarib, ukasi bilan bir guruh bo'lib, soat 6:30larda Namangan shahar, Islom Karimov ko'chasi joylashgan Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi binosi ro'parasidagi chorrahada Malibu rusumli avtomashinaning yo'lini to'sib o'tgan. Hech bir sababsiz sovuq qurol va temir tayoq bilan avtomashinaning old eshik oynasi va orqani ko'rsatuvchi yon oynalarni urib sindirib, haydovchiga tan jarohati yetkazib, bezorlik qilgan. Mazkur holat yuzasidan Namangan shahar Davlatobod tumani ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi AG, ukasiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi B va bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Navalniyni qo'llab-quvvatlash bo'yicha namoyishlarda rekord darajadagi odamlar hibsga olindi. 31-yanvar kuni ikkinchi marotaba Rossiya bo'ylab korrupsiyaga qarshi kurash fondi asoschisi, muxolifatchi Aleksey Navalniyni qo'llab-quvvatlovchi ommaviy mitinglar bo'lib o'tdi. Boshqa davlatlarda ham o'nlab namoyishlar o'tkazildi. Rossiya poytaxtida namoyishchilar Navalniy joylashgan Matroskaya Tishina tergov hibsxonasiga va 3 vokzal maydonlariga yurishlarni uyushtirdi. Politsiya shaharning turli qismlarida ommaviy hibsga olishlarni amalga oshirdi. Ommaviy axborot vositalari xabarlariga ko'ra, kun bo'yi namoyishchilarga qarshi elektroshokerlar, dubinka va yig'latadigan gaz qo'llangan. Hududlarda eng katta yurishlar Yekaterinburg va Novosibirskda bo'lib o'tdi. U yerda ham ommaviy hibsga olishlar kuzatilgan. Jami Rossiya bo'ylab 5000 ortiq, shu jumladan Moskva va Sankt-Peterburgda 1000 ortiq kishi hibsga olindi. Hibsga olinganlar orasida jurnalistlar ham bor.